Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar. Navbatdagi mashg'ulotimizni boshlaymiz. Ushbu mashg'ulotda biz darslarda interfaol metodlardan foydalanish mavzusida suhbat yuritamiz. Darsimizni Xitoy xalq maqoli bilan boshlaymiz. Gapirsang, esdan chiqaraman. Menga ko'rsatsang, eslab qolishim mumkin. Menga o'zimga ishlashga imkoniyat ber. Shunda bu batamom meniki bo'lib qoladi. Ushbu Xitoy maqoli haqiqatan statistik nuqtai nazardan tahlil qilib ko'rganda, o'qiganda inson avvalo o'qiganlarning 10%ni eslab qolish imkoniyatiga ega bo'ladi. Yoki eshitganlarning bor yo'g'i 20%ni eslab qolish imkoniyatiga ega bo'ladi. Ko'rganlarining esa 30%ni eslab qola oladi. Agarda o'quvchi va umuman ta'lim oluvchining o'zi mustaqil bajaradigan bo'lsa, eslab qolish imkoniyati 90% amalga oshiriladi. Demak, ko'rib turganingizdek, amaliy mashg'ulotlar tashkil etish, darslarni interfaol tashkil etish orqali o'quvchilarning o'z faoliyatini yanada faollashtirish orqali o'quvchilarning mavzuni o'zlashtirish darajasi 90%ga erishish mumkin bo'ladi. Shu nuqtai nazardan ta'lim berishda biz metodlarni tanlashda quyidagilarga e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni ta'lim berishda belgilangan ta'lim berish maqsadiga erishish bo'yicha ta'lim beruvchi va ta'lim oluvchilar o'zaro faoliyatini tartibli tashkil etish yo'li hisoblanadi. Metodlarni tanlashning asosiy qoidasi quyidagilardan iborat. Ya'ni turlicha emas, ta'lim berish maqsadiga muvofiq bo'lishi lozim. Metodlarga qo'yiladigan asosiy talab esa albatta natija beradigan faqat bittasini qo'llash nazarda tutiladi. Interfaol metodlarni qo'llashning maqsad va vazifalari quyidagilardan iborat. Jumladan, o'quvchilarni mustaqil, ijodiy, tanqidiy, mantiqiy fikrlashlarini rivojlantirish uchun albatta dars jarayonida shunga muvofiq ravishda metodlarni tanlab qo'llash kerak bo'ladi. Shuningdek, o'quvchilarning o'zini o'zi fikrlashga majbur etib borish lozim. Bu jarayonda o'quvchilarning tashabbuskorlik hamda yo'naltiruvchilikka boshqarib borish muhimdir. Shuningdek, muammoli vaziyatlarni dars jarayonida tashkil etib borish, amaliy va hayotiy topshiriqlarni qo'llab borish ham albatta natija beradi. Hamkorlikda ishlash o'quvchilarning orasidagi do'stona muhitni, o'zaro iliqlik kayfiyatini rivojlantiradi va o'zaro insoniy sifatlari rivojlanib borish orqali munosabatlari yaxshi tarafga shakllantiriladi. Albatta, interfaol ta'limda o'quvchilarning guruhlarda, juftlikda ishlash orqali faoliyat doimiy faollashib boradi. Interfaol ta'limda o'quvchilar bilimlarning faol ijodkori. O'qitish usullari o'quvchilarning imkoniyatlari va qobiliyatlari asosida tashkil etiladi. Shuningdek, asosiy e'tibor jarayonga qanday ta'lim olishga qaratiladi. Va kichik guruhlarda hamkorlik faoliyati tashkil etilganda do'stona muhit qo'llab-quvvatlanib boriladi. O'qituvchi fasilitator vazifasini, trener vazifasini, moderator sifatida faoliyat olib boradi va o'quvchilarni faollashtiradi. O'quvchilar bilim va ko'nikmalarini hayotda qo'llay olish ko'nikmasi shakllanadi. Interfaol ta'lim ishtirokchilariga quyidagilar kiradi. Jumladan, fasilitator, moderator, ekspert, ma'ruzachi, coach, mentor va hokazo. Keling, hozir har biriga bir to'xtalib o'tsak. Fasilitatorning asosiy vazifasi nimadan iborat? Fasilitator guruh ishini tashkil qilib boruvchi, reglamentni belgilovchi, mashg'ulot uchun qulay sharoit yaratuvchi shaxs hisoblanadi. Guruh a'zolarini jipslashtiradi, samarali ishlash muhitini yaratib boradi. Moderatorning vazifasi nimadan iborat? Moderator administratorlik huquqiga ega bo'lib, forum ta'limi qatnashchisi hisoblanadi. U mavzuni yuqori darajada egallab olgan va uning boshqaruvida albatta faoliyat tashkil etiladi. Uni tayyorlashda maslahat beradi. Har bir forum qatnashchisini rag'batlantirib turadi. Va albatta, forum qatnashchilarini faol ish olib borishi uchun sharoit yaratib beradi.
Ekspert, ekspertning vazifasi nimadan iborat? Ekspert yechimi ma'lum soha bo'yicha maxsus bilimlarni talab etadigan masalalarni tadqiq etuvchi shaxsdir. O'z kuzatuvlari bilan albatta ishtirokchilar bilan o'rtoqlashadi, xolis baholab boradi va tavsiyalar berib boradi. Ma'ruzachi bilim berib boradi, darslarni rejalashtiradi, bilim olishni yengillashtirish uchun didaktik materiallar tayyorlaydi hamda ulardan foydalanadi. İştirakçilerini muhakemeye undab boradı. Ve elbette onların bacarigen vazifelerini öz vaxtı da teşhir boradı. Interfaol talimda iştirakçiler quyidagi iboralardan, cümlelerden faydalanadılar. Cümleden siz nima deb o'ylaysiz? İzohlab bering. Qo'shimcha qiling. Davom ettiring. Isbotlang. Rasmni izohlang. Savol tuzing. Rasmdagi xatoni toping. Hikoya tuzing. Yasang. Ortiqchasini olib tashlang. Boshqa shakl yasang. Hamkorlikda bajaring va kuzating. Umumiy xulosa chiqaring. Shuningdek, fikringizni asoslab boringda himoya qiling. Kashf eting. Siz nimani his ettingiz? Ta'sirotingiz. Topshiriqni bajarishda sizga nima yordam berdi? Nima to'sqinlik qildi? Ushbu topshiriq yana bir bor o'tkazilsa, nimani o'zgartirgan bo'lardingiz? Yuqorida aytib o'tilgan ushbu iboralar dars jarayonida o'quvchilarga, ta'lim oluvchilarga berib boriladi va ularni boshqarib boriladi. O'quvchilar o'zlari faoliyat ko'rsatishi orqali mustaqil ishlaydilar, izlanadilar, hamkorlikda ma'lum g'oya, fikrlarni ilgari suradilar va albatta umumiy xulosalarga keladilar. O'ylaymanki, mana shunday interfaol ta'limda qo'llanadigan iboralarni tez-tez qo'llab tursak va albatta bu ham darsning sifatini oshirib boradi. Interfaol ta'lim metodlariga quyidagilar kiritishimiz mumkin. Ya'ni guruhlarda ishlaganda debatlarni tashkil qilish, bahs-munozaralarni tashkil etish va o'quvchilarga muammoli vaziyatlarni berish orqali case study texnologiyasini tatbiq etish. Shuningdek, aqliy hujum, FSMO, rolli va ishchanlik o'yinlarini qo'llash, bumerang, chaqpalak kabi texnologiyalardan foydalanish, galereya, kollaj, SWOT tahlilidan foydalanish, SYNQWIN, albatta muziyorar kabi metodlardan foydalansak, darslarimizning sifati yanada ortib boradi. Keling, sizlar bilan hozir aqliy hujum metodiga to'xtalsak. Aqliy hujum bu qanday metod? Biror muammo bo'yicha tahsil oluvchi tomonidan beriladigan erkin fikr hamda mulohazalari inobatga olinadi. Bunda ularning bergan har bir fikri demak ma'lum bir yechimga olib kelishi kerak bo'ladi. Va aqliy hujum jarayonida aniq va to'g'ri javoblar hamda noto'g'ri javoblar ham bo'lishi mumkin. Inkor etilmaydi. O'qituvchi tomonidan savollar berib boriladi, yo'naltirib turiladi. O'quvchilar turli fikr va g'oyalarni ilgari suradilar va bunda fikr va g'oyalar jamlanadi. Fikr va g'oyalar guruhlanadi. Mana shu jarayonda o'quvchilarning, demak, ma'lum mavzu doirasida, muammo doirasida o'zlarining shaxsiy nuqtai nazari, munosabatlari shakllanib boradi. Xulosa o'rinda shuni aytmoqchimizki, agar biz tevarak atrofimizni o'quvchilarimizning tasavvuridek ko'rib, ularning huquqlari, ehtiyojlari, qiziqishlari asosida samarali ta'limni tashkil etsak, optimist, faqat yaxshi ishlarga qodir insonlarni tarbiyalagan bo'lamiz. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Darsimizni yakunlaymiz.